samsak satıp atkenim ki ben 5 yıl boğattı. Bana büyülgü sezonumuz, baharki sezonumuz 5 yıldan beri sağda satıp bilen samsak kılıp şuğullanımı. Parkentten kıbap gelimim. Şu tamamda uzumuzda bu samsa uzu, şu parkentte uzu milli tamamdan bir tas kısaplanadı. Yalpızdan, Ismaladan kılıp 5 yıldan beri uzum hamırlarını korup, uzum yuvup tozulup, uzum kılıp satamam samsanı. Hazır büyülge mananı kamızda 3300 somdan satvamız. Üçtasını 10.000 kılıp, 3000 gen beremen bazar gekara bende. Kullik daromatımız bana 100 top kesem 100.000 kaladı, 150 top kesem 150.000 kaladı. Kulumuzga ro'zg'orga yetadi. Bir oyda 4 million, 4.5 million ham 3 million endi bozori nimasiga qarab bo'ladi bu ham. O'sha soqoq parkentda o'zida joylashgan. Birinchi mana Chorsuga olib kelib sotganimda birinchi kunlar sota olmaganman somsani, qiynalganman. Mana keyin somsam yeb ko'rib, nima qilib ko'rib, klientlarim ko'paygan. Mani kafelarga olib ketishadi, zakaz qilishadi. Mavlutlarga, nimalarga zakaz berib olib ketishadi hozirgi kunda. Xudoga shukr, mana hamma narsani mehnatda rohati bo'ladi, sabr qilganim uchun mana shu darajaga erishdim. Mana 200 ta, 150 ta, 250 ta somsa sotaman hozir kunida. O'zimiz qilib, uyimda qilaman men. O'tta hamma joyda nimalar bor, tandirlar bor, parkentimda ko'rgan bo'lsangiz, mana shu somsasi hozir nima bo'yapti, lekin men uyimda qilib shotka olib kelib sotaman. O'tta qilsam ham bo'ladi, lekin men boshdan kelib shuni shotka qilib sotganimga shotka o'rganganman. Keta olmaymanda, charchayman, mehnat og'ir bu ishida. Qilmayman ham deb qo'yamanda bir xilda, yo'q, keyin baribir bahor sezon boshlanishi bilan yana qilib, baribir misol uchun uyingizga har kuni kunlik pul kiradi, ro'zg'oringiz kami bitadi. Baribir odam shu narsaga o'rganadi. Ham o'zimga foyda, mehnat qilasiz ham ro'zg'orga ham foyda. 3ta farzandim bor. Bolalarim o'qiydi, to'g'rayligi berganman. Uyimni ro'zg'origa, kamchiligiga hamma narsam bitadi xullas shuna nimasidan. Halol mehnat baribir foyda keltiradi, barakali bo'ladi. Puli barakali, men somsam o'zim etaman, puli barakali deb hisoblayman o'zim uchun. Kechasi birdan boshlayman somsani, harakatini kechqurun soat 1da turib xamir qoraman. Somsani xamirlar tayyor bo'lguncha ko'klarini aralashtirib soat 7 gacha yopib tayyor qilib bo'laman. Bu yerdan 1 soatda yetib kelib sotishni boshlayman. Xudo erta turganda etar ekanda barakani qancha vaqtli tursa, qancha vaqtli harakat qilsam bandaga barakani shuncha ko'p berar ekan deydi. Men aytaman, halol mehnatning evaziga shuncha baraka bersa kerak deb o'ylayman. O'zim uchun o'zim qo'ynimni shunaqa ko'rsataman. Qo'ynimni ko'taraman men. Hamma yordam beradi. Bolalar, mani uyimda qaynona qaynotam bor, ular ko'klarimni to'g'rab qo'yadi borgunimcha. Bu somsa bilan uyimdagi hamma shug'ullanadi. Yer ko'rib ketadi narxini. Kim nima desa desin deyman. Lekin bir xil klientlarim ketidan keladi degani bir pasta voy baraka toping, qo'lingiz dard ko'rmasin. Mehnatlaringiz rohat bo'lsin. Qo'ynimni ko'tarib ketgandan keyin bari bu qo'ynim ko'tariladi. Xafa bo'lib qo'ygan kun bir pasta yana boshqa klientni telefon qilib menga o'tirsa, somsa qilib qo'ying, rosa yaxshi ekan. Yoqdi menga desa, undan ham xursand bo'lib ketaman. To'ylarga ham yetkazib beryapman. Ko'proq mavlutlarga, yosh katta onalar meni klientlarim ko'proq. Buni chunki bu somsani hozir bu slayoniy xamirlar chiqmasdan oldin onaxonlarimiz ko'p qilib yeyishgan. Avval o'zlari qilib yeyishgan. Mana Toshkent sharoitida hozir oldin hovli bo'lgan, boshqa bo'lgan, hammada tandir bo'lgan, o'sha paytda qilib yeyishgan bo'lgan. Hozir bunaqa sharoit yo'qligidan bu somsa kam qilinadi. Ko'pchilik qilib yeya olmaydi. Xamri margarinlari yo'q, tabiiy, oddiy un. Oddiy bug'doy unidan qilingani uchun ham foydali. Buni xamiri ko'pchilik o'shaning uchun ham kelib yeydi buni. Ichidagi ko'k ham manaqa margarinlasiz bu narsa foydali. Har tomonlama foydali ham tandirda gazda yopmayman, o'tinga yopaman. O'tinni olovida pishadi bu. U o'tinni olovini o'zi bir foydali narsa. Nonlari hozir gazda yopilyaptimi? O'zi aslida tandirda non yopsak ham biz o'tinga yopamiz, bizda parkentda shunaqada. Va endi men bu somsani ham o'tinda yopaman. U ham bir anaqasi foydali, ham xamirlar yumshoq mayin chiqadi, ham ko'k foydali, ham uni foydali. Buni birinchi o'chirda uni oddiy bug'doy undan. Mana Qozog'istonni mana vishisur unla qo'shilmaydi bunga. Shuning uchun ham xamiri mayin, har tomonlama foydali. Endi qiyinchiligi unni maromiga yetkazib qilishingizda tandirda misol uchun qo'ysangiz oqib ketadi. O'shalar eblab qilish kerak, buni ham baribir nimadir kam bo'lib qolsa olov ustaysa tandirdan oqib ketishi bor. Baribir hamma ish qiyinchiligi bo'ladi. Soat 1da turishi ham o'zi bo'lmaydi kechasida. Kuni bilan bu yoqda yurasiz, ya'ni kechasi turib 1da turib yana somsa qilishi turishi o'zi bo'lmaydi. O'shaning uchun men aytaman, mehnatim aytaman halol, narsam o'zim uchun a'lo darajada deb bilaman o'zimga. Boshqalarga bilmadim. Men avval o'zimizni nimamiz bo'lgan
hovlimiz, yerlarimiz bo'lgan, o'sha yerda gilos, meva-cheva bilan ham shug'ullanganman. Keyin bahorda mana nima sotishni bilmay qolganman. To'g'risi mana o'zim nima sotaman? O'ylab ko'rib, somsani o'ylab topib, somsa sotganman. Avval savdo-sotiq bilan shug'ullanganman. Hop, kel parkentda o'zida mana parkentda mevalar ko'p. Uzum, eng birinchi anaqamiz uzum, uzum olib kelib sotaman, optimda olib kelib sotardim, olma olib kelib sotaman, boshqa narsa qilaman. Bahorda kelgan, bekor o'tirganimda shu ish qilib ko'ray deb qilib ko'rganman shu ishni. Mana boshlanib ketdi. 5 yildan beri ko'k somsiz qilib sotaman. Xo'jayinim haligacha qarshilik qiladi. Qiynalasan, qimmat deb aytadi, lekin men qilaman. Nimagaki o'rganganman, barakasi bor bu narsani. Har kuni qarshilik qiladi. Bugun qilma, bugun qilma, lekin men qilaman. Birinchi boshlaganimda 5 yil avval 30 ming so'm pul rasxod qilib boshlaganman. Kelib sotaman, ming so'mdan sotganman birinchi yil boshlaganimda. 70 ta somsa olib kelib sotganman. 70 ta somsa ming so'mdan 70 ming bo'ladi, mana 40 mingda boring yo'l kirib bo'larimdan tashqari 30 ming foyda qilib ketganman. Xudo mehnatimga yarasha baribir anaqasini daromadini beradi, chunki men kechasi turib somsa qilib olib kelib o'zimas, buni mehnati o'zimas.